Davlatimiz rahbarining 2022 yil 19 yanvarda qabul qilingan mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra, bugun yurtimizdagi barcha mahallalarda yoshlar yetakchilari faoliyat yuritmoqda. Yoshlar bilan ishlashning vertikal tizimi bugun qanday samara beryapti? Yoshlarni qiynab kelayotgan ayrim masalalar bevosita mahallalarda hal etilyaptimi? Respublika komissiyasi va ishchi guruhlar 9 oy davomida qanday natijalarga erishdi? Shu savollarga javob topish maqsadida Mening yurtim telekanalining ijodiy jamoasi Buxoro viloyatidagi yoshlar yetakchilarining faoliyatini o'rgandi. Ta'kidlash lozim, bugungi kunda Buxoro viloyati aholisining 1,038,899 nafarini yoshlar tashkil etmoqda. Shundan 17 yoshgacha bo'lganlar 632,344 nafarini, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lganlar esa 406,555 nafarini tashkil etmoqda. Hozirda viloyatda 544 nafar yoshlar yetakchisi faoliyat yuritib kelmoqda. Albatta 2022 yilning o'tgan davrini sarhisob qiladigan bo'lsak, yoshlar siyosati borasida Buxoro viloyatida ham bir qator ijobiy natijalarga erishildi. Dastavval yoshlar yetakchilarining ustuvor vazifasidan biri hisoblangan o'zi faoliyat yuritayotgan mahallalarda ular to'liq xatlov jarayonlarini amalga oshirdi. Xatlov natijasida aniqlangan masalalar, muammolar, kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha har bir mahalla kesimida dasturlar shakllantirildi. Bu maqsadlar uchun respublika byudjet mablag'lari hisobidan 10 milliarddan ortiq mablag' sarflandi. Albatta, bu juda katta raqamlar. Har bitta raqam tagida har bitta yoshning taqdiri yotadi. Buxoro viloyatining Peshku tumani Decha mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi Marjona Jurayeva ham tikuvchilik kasbiga qiziqadi. Ammo uning tikuv mashinasi yo'qligi sabab biroz qiyinchiliklarga duch keladi. Ushbu masala yuzasidan yoshlar yetakchisiga yordam so'rab murojaat qilgach, unga amaliy yordam ko'rsatildi. Menga muammolar bor deganlarda men tikish mashinkasini aytgandim. O'shandan keyin bir kun ichida menga tikish mashinkasini olib berishdi. Hozirda uyda Tikish faoliyatim olib boryapman. Qo'shnilarga ko'ylak, noq narsalar tikib, daromadim olib boryapman. Uyda onamlar bilan ikkamiz tikamiz, yordam berib turarlar o'sha ham. Bu uchun men prezidentimizga, yoshlar yetakchimizga, keyin raisimizga rahmat deyman. Meni shunday muammomni hal qilib berishdi. Bugun mahallalarda yoshlar yetakchilari faoliyat yuritishi ortidan ko'plab yoshlar mamnun bo'lmoqda. Ilhomjon va Marjona kabi yoshlarning muammolari o'rganilib, ularga mahallaning o'zida ijobiy yechim topilayotgani ham bor gap. Telekanalimiz ijodiy jamoasi esa o'rganishlarni davom ettiradi. Biz ijodiy guruhimiz bilan Buxoro viloyatining Peshku tumaniga qarashli, olis va chekka hududlardan biri Decha mahallasida bo'ldik. Tasvirlarda ko'rib guvohi bo'lganingizdek, qishloqda hayot o'zgacha. Erta tongdan kimdir ko'chalarga suv sepib, uni tozalashga astoydil kirishgan bo'lsa, yana kimlardir traktor yoki bu kabi aravalarda ishga otlanmoqda. Dalalarda esa chorva mollari. Ha, ushbu qishloqdagi qizg'in hayot haqida ko'p gapirsa arziydi. Hozirda mahallada 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 800 nafarni tashkil qiladi. Ular orasida birinchi guruh nogironi 28 yoshli Naimov Naimjon ham bor. U o'zi yurmasa-da, har kuni mana shu aravachasida 2 km narida joylashgan oyoq kiyim tikish ustaxonasiga qatnar edi. Bu esa unga turli noqulayliklar keltirish bilan bir qatorda vaqtini ham olardi. Endilikda mazkur mahallaning yoshlar yetakchisi ko'magida shu kabi ovoragarchiliklarni oldi olinadigan bo'ldi. Naimjonga o'zi yashayotgan xonadan oldidan barcha qulayliklarga ega bo'lgan ustaxona qurib berildi. O'zi harakat qilib 2 km naridagi ustaxonaga borib, ustachilik qilib daromad qilayotganini aniqladim. Keyin o'shanda maqsad tug'ildiki, shuning uyini oldida yordam berib, ustaxona qurib berib, tikuvchilik mashinkalarini olib berib, shunga bir yordam berishni maqsad qilib oldim. Va prokurorimiz bilan hamkorlikda, hokimimiz bilan hamkorlikda yoshlar daftari jamg'armasidan 12 million so'mlik qiymatli ustaxona va tikuvchilik asbob-uskunalarini olib berib, hozir bugungi kunda bu fuqaromiz o'zini daromadini oshirib, oilasiga daromad keltiryapti. O'shaning farzandlarini, oilasini boqyapti. Vitavoy texnika, poyazal tikish apparatlarini olib berishdi. Oldin 10 minut, 15 minutda bo'ladigan ishni 10 minutga, 5 minutga qilib beraman hozircha. Yaxshi, hammasi zo'r joyida. Men shunchalik nazardan chetda qoldirmaganlari uchun kelib mana o'rganib sharoitimni tushunib, mana hammasini yaxshi qilib berdilar shularga. Kattakon rahmat. Ushbu mahallada yashab, ishlab, xalqning xizmatida bo'lgan qahramonimiz Naimjon mehnati ortidan topayotgan daromadi yaxshi ekanini aytdi. Harakat ketidan
daromad ish qilib yaxshi oilamizga ozgincha bo'lsa ham o'zim qissam qo'shib turibman. O'tirgan joyda nima ish bo'lsa qilaveraman. Sir bo'lmasa qancha daromad topasiz bir kunda? Mana bu to'y texnika deyapsiz, oyoq kiyimlarni tikar ekansiz. Shu 100 ming, 150 ming. Kamida 60-70 ming top turibman. Yoshlar yetakchisining ta'kidlashicha, bugun Decha mahallasidagi deyarli barcha yoshlarning ish bilan bandligi ta'minlangan. Buning natijasida joriy yilning o'tgan davrida yoshlar o'rtasida jinoyat qilish holatlari kuzatilmagan. Muammolarimiz yoshlar o'rtasida, masalalarimiz juda ham ko'p hali. Sababi bugun mehnat bozoriga oliy ta'lim muassasasini tugatib, umumta'lim maktablarini tugatib, o'qishga kira olmasdan hozir doimiy faoliyatga ega bo'lmagan yoshlarimiz kirib kelyapti. Buxoro viloyati bo'yicha ham 20 mingdan ortiq bugun ishsiz yoshlarimiz bor. Albatta bizni oldimizda turgan eng ustuvor vazifalardan bittasi mana shu bugungi kundagi ishsiz yoshlarimizni bandligini ta'minlash. Bugun ishsiz yoshlar bandligini ta'minlash bo'yicha Yoshlar ishlari agentligi tomonidan e'lon qilingan yangi tashabbus, ya'ni kelajak kasblari loyihasini alohida ta'kidlash joiz deb bilaman. Sababi hozir bugungi texnika, internet rivojlangan zamonda IT sohasiga bo'lgan yoshlarning qiziqishi hamda mehnat bozorida bu yo'nalishdagi talabning oshib borayotganligi bevosita yoshlarni ushbu yo'nalishda bandligini ta'minlash ehtiyojini keltirib chiqarmoqda. Guvoh bo'lganingizdek, har bir mahallada ish boshlagan yoshlar yetakchilari bugun mahalla yoshlari bilan hamnafas. Ular har bir yosh bilan ishlab, muammosini hal etish, 5 muhim tashabbus ijrosini ta'minlash, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, yigit-qizlarning kasbiy ko'nikmalarini rivojlantirish, tadbirkorlikka yo'naltirish kabi ishlarni faxr bilan davom ettirmoqda. Biz Buxoro viloyatining yoshlar yetakchilariga g'ayrat, shijoat va yuksak mas'uliyatni tilagan holda ko'rsatuvlarimizda davom etamiz.